Qora quloq. Quloqlarning uchidagi qora tuklari, ya'ni tutamlari bilan ajralib turadigan chiroyli va kuchli yovvoyi mushukdir. Bu jonivor noyob bo'lib, butunlay yo'q bo'lib ketish arafasida turgan tur hisoblanadi. O'zbekistonda uni quyidagi hududlarda uchratish mumkin. Ustyurt tekisligi, Amudaryoning quyi oqimi hududlari. Ilgari u janubiy-g'arbiy Qizilqumda ham ko'p uchragan. Qulog'ining orqa qismi va uchidagi junlari qora bo'lgani uchun uni qora quloq deb atashadi. Ular juda balandga sakray oladi. Bu esa ularga uchib ketayotgan qushlarni ham ovlash imkonini beradi. Qora quloqlar asosan tunda faol bo'ladi. Kunduzi esa butalar yoki toshlar orasida dam oladi. Qora quloqlar tabiatda juda kam qolgani uchun ular Qizil kitobga kiritilgan. Ularning yashash joylari bo'laklarga bo'linib ketgan. Shu bois bu hayvonni saqlab qolish tabiatning rang-barangligini asrash uchun ham juda muhimdir.